alhamdulillah alhamdulillahvassallam ala rasulilloh darhaqiqat musulmon oilaning rahbari erkak o'zining oilasini idora qilishi nazorat qilishi uni to'g'ri ma'noda nasihatlar bilan hikmatlar bilan boshqarishi uning zimmasidagi vazifasi bo'ladi ana shu ma'noda sizga mani nasihatim shuki tavsiya shuki siz o'sha oilangizni ayolingizni namozga chaqirishda to'xtab qolmang davom etavering unga chiroyli yo'llar bilan o'sha o'zini ayol e, kishilar vositasi bilan ham unga ta'sir qilishga harakat qiling ayollar unga gapirsa sizdan ko'ra ko'proq e, nasihat bo'ladi alloh taolo bu borada toho surasida bir oyat buyurib bizni erkaklarni zimmimizga aytadiki avzubillahi mina shaytoni rojimtdegan ahlingni namozga buyur va bu namozning ustida ularga amr qilish o'rgatish tushuntirishda sabrli bo'l uzoqroq sabr qil vastabir degani demak ko'proq sabrda bo'l sani sabring bunda muhim demak erkak oilaning erkagini vazifasi demak ayoliga dinni o'rgatishda islomni tushuntirishda işte, namozni tushuntirishda işte, uning diniy vazifalarini anglatishda işte, ko'proq sabrli bo'lishi hamma vositalardan foydalanishi mumkin bo'lgan barcha vositalardan foydalanishi jumladan mana hozir aytib o'tganimizdek unga o'zini jinsidan bo'lgan ayollarning vositasi bilan demak o'rgatishga harakat qilsa inshaalloh bu xayr bo'ladi dinimizdan bugungacha hech bir joyda ayolini namoz o'qimagani uchun u bilan taloq qil ajratib ubor o'rtangni buz degan ko'rsatma yo'q modomiki kufri sarih bo'lib ochiqchasiga kofirligi e'lon qilmagan bo'lsa ayol kishi qusur nuqtai nazardan nuqsonligi e'tibori bilan namozga beparvo bo'layotgan bo'lsa bunda ajrashishga ha buyurilmagan balki uni ustida de ko'proq demak erkak kishi Hmm. tarbiyaviy e, hikmat to'g'ri ma'nodagi tushuntirish ishlarini olib borib unga dinini dunyosini oxiratini o'rgatishligi erkakning vazifasiga kiradi allohu taolo alam bisob